Hozirgi aytadigan qo'shig'imni kichkina tarixini tushuntirishim kerak. Bir 3 yoshga to'lmagan bir go'dak bola o'z otasini izlab ertalab sahar turib onai zoridan qilgan iltijosini tinglang. Ertalab tursam otam yo'q. Hovlimiz motam saro. Ertalab tursam otam yo'q. Hovlimiz motam saro. So'radim hayron bo'lib, onajon otam qani? So'radim giryon bo'lib, onajon otam qani? Ishga ketgan dedingiz. Ishdan nega kelmaydilar? Ishga ketgan dedingiz. Ishdan nega kelmaydilar? Nega aldaysiz meni, mehribon otam qani? Nega aldaysiz meni, mehribon otam qani? Ursalar ham, so'ksalar ham, tursalar yonimda bas. Ursalar ham, so'ksalar ham, tursalar yonimda bas. Yig'laganni kuldiruvchi shodmon otam qani? Na gunoh qildim xudo, 3 yoshga to'lmayman yetim. Yig'laganni guldiruvchi g'amgizor otam qani? Ranjitib qo'ydimkan, yoki otamni bilmadim. Ranjitib qo'ydimkan, yoki otamni bilmadim. Yig'laganni kuldiruvchi shodmon otam qani? Do'stlariga mehribon g'amgizor otam qani? Do'stlariga mehribon ey mehribon otam qani? Vaqt yetib bir kun menam. Vaqt yetib manzil kun. Onajonimni qo'yib yer ostiga. Vaqt yetib bir kun menam, onajonimni qo'yib yer ostiga. Ey xudo, kimdan so'rarman
آنه جان آتم قنی ای محمد گر آتنی قمتینی بلمسن یغلمه دو زخت گریان آته جان قنی یغلمه دو زخت گریان آنه جان آتم قنی غم گزار آتم قنی رنجتب قویدم میکن یا کی آتم نی بلمدم یغلگن نی کلدروچی مهربان آتم قنی